Assalomu alaykum va rahmatulloh. Alaykum assalom. Assalomu alaykum. Hoji akam, salomatmisiz? Men Sheyx Alijon qori Toshkentdan. Assalomu alaykum. O'zbekiston musulmonlari idorasi Qur'on va tajvid bo'limidan qilyapman. Hozir shu turishda ishda o'tiribmiz. Sizni hoji akam avvalambor Ramazoningiz bilan qutlaymiz va bu farzandingiz qanday bir oliyjanob farzand ekan. Alloh hammamizga shunday farzandlarni nasib aylasin. Bugunlik bu Qur'on nozil bo'lgan kunlar, barakatli kunlarda bu o'g'limiz maşallah farzandingiz Qur'onni hofizi, homili bo'lib, sizga endi tojlarni muborak bo'lsin deymiz. Muborak bo'lsin tojlar. Maşallah bu o'g'lingiz Qur'onni hofizi bo'libdi-ku, homili bo'libdi. Bizdan hozir duo so'rab, dadamga shu xabarni siz bersangiz deyapti. Maşallah. Onalarga ham muborak bo'lsin, sizlarga ham muborak bo'lsin. Ilohim hamma farzandingizdan mana shuni ahli Qur'on bo'lsinlar. Boshlaringizga izzat, viqor tojini kiydiradigan ahlullohlar bo'lsinlar. Biz juda ham xursand bo'ldik. Bizni taklif qildik. Bizni idoramizga keling, uyimizga, xonadonimizga keling. Kitoblarimiz bor, sovg'alarimiz bor dedik. Juda xursand qildilar bizni. Muborak bo'lsin sizga. Maşallah, muborak bo'lsin. Voy, maşallah. Ramazon kunlari ya, qanday baxtli otasiz, qanday baxtli ota-onalar sizlar. Allohim o'sha har bir umid qilib yurgan ota-onalarga mana shunaqa baxtni nasib qilsin. Amin. Maşallah. Hozir ko'p yigitlar ota-onani xursand qilib, ota-onalarni umraga yuboryapti, hajga yuboryapti, ammo bu ming umradan 100 hajdan afzaldir bu. Bu Qur'on minglagan hajdan afzaldir. Chunki bu dunyo oxirat saodatidir va bunga toj va'da qilingan. O'sha tojlaringizni Alloh muborak aylagan bo'lsin. Onalarni ham tabriklang. Juda boshimiz osmonda